دستور خامیسه دانک اون اکادمی اوکو مرکزه دوستان کوچپا پادکست لایحه‌مون ادامه می‌دهد. بگن که موضوعیمون استوماتولوژی یعنی تش موضوعه. بگن مهمان ده بزده استوماتولوژ ارتودونت ایلخام جانکی علی کریف کلیگرلر سوالگر ایلخام کی وقت اجازه که گیانش رو رحمت و اولار گیا همراه بالالر شفاکاره تورسنای پا عبد السلام و نکیگرلر خوشگپ سیزابه وقت اجازه که گیانش رو رحمت خب بگن که موضوعیمون دیم بگن که موضوعیمون تش کسالیکلره بس بز مثلا ازبکستان شرایط ده من از مرکزی آسیا دیگه دولت لرده آلی دیگه هم بسید که مدنیت لرده ارفادت لرده آلی دیگه هم بسید یخش قمت اوقات لرگه بارگیس گیلده تنور خرگیس گیلده یا که باسه اوشه توی خشم شونه خنرسه لرگه این زور این آلده لرده بولگیس گیلده این کتا چخم لرده قلده یا که باسه قنقه دور دیریک تدبر لر بولده به یا که قنقه دور بر کنگلوچر خشم لر بولده به to'ldirib o'tiradi. Konsert zallar bo'ladimi yoki bo'lsa stadionlar bo'ladi, to'ldirib o'tiradi. Lekin sog'liqqa kelganda aksar aholi bizi ko'p foizi faqatgina o'sha favqulodda holatga kelgandagina stomatologlarga tushib qoladi va bolalar shifokorlari esga tushib qoladi. O'zi bu narsa shakllanishiga sabab nima deb o'ylaysizlar? Mana o'rtaga mavzu tashadim. Kim birinchi boshlasa, agar boshlaydi. Bu hammasi xalqimizni qanchalik turmush tarzi yaxshiligiga bog'liq deb o'ylayman baribir. Qanchalik maoshi baland bo'ladigan bo'lsa, odam o'ziga e'tibor berishni ko'proq boshlasa kerak. Lekin shu bilan birgalikda hozir ko'plab imkoniyatlar ham bor. Unaqa juda ham katta summa kerak emas deb o'ylayman. Vaqtida qilingan profilaktika amallari xalqimizni katta rasxodlardan qutqaradi. Oldini oladi. Oldini oladi. Xalqimizni tibbiy ongi ong darajasi oshib borgan sari, saviyasi oshgan sari sog'ligiga e'tibor, o'ziga bo'lgan e'tibor menimcha yana ham kuchayadi. Kasallikka e'tibormasdan turib, uni oldini olish menimcha ancha yaxshiroq. Mana Tursunoy opa va Ilhomjon aka fikrlarini eshitdik, oldini olish dedilar. Endi oldini olish bolalikda boshlash kerak, kichkina farzandlarda boshlash kerak. Shu tish kasalliklari nafaqat bola kasal bo'lmasligi uchun o'zi nimani oldini olish kerak? Nimaga harakat qilish kerak ota-ona? To'g'ri, nima deydi, mavzuni tashkillabsizlar. Bu mavzudan kelib chiqmay shuni aytishim mumkinki, bizi bu to'y hashamlar, mana aytib o'tgan hamma narsalaringiz o'zbek xalqini kelib chiqishdan, ya'ni o'zbek xalqini madaniyati, o'zbek xalqini shu bolajonligi, o'zbek xalqini mehmondo'stligi shu taraflarini ko'rsatadigan narsa deb ham qabul qilamiz. Shuning uchun biz shu siz aytib o'tgan narsalarga e'tiborimizni qaratishimiz, e'tiborliroq bo'lishimiz sabablari shu deb bilaman. Lekin sog'liq tarafiga kelib qaraydigan bo'lsak, bizi o'zbek xalqida, masalan, Markaziy Osiyoda yashayotgan xalqlar o'rtasida bu narsa sog'likka e'tibor bu albatta insonni o'zini holatidan kelib chiqish kerak deb o'ylayman, ichki holatidan. Endi albatta kasallikni davolashdan ko'ra oldini olgan ma'qul degan iboralarimiz bor. Albatta bu kasalliklar mana tish sohasidagi stomatologiya tomonidan qaratilib gapirilayotgan bo'lsa, albatta hamma narsa bolalikdan boshlanadi. Bolalik davrida sog'likka e'tibor bersak, albatta katta yosh davridagi holatlarda kasallikka uchrashi kam kuzatiladi. Buni albatta mana chaqaloqlik, homiladorlik davridan boshlashimiz kerak o'zi aslida. Chunki sog'lom onadan sog'lom farzand dunyoga keladi. Onalarimizni sog'lom tarzda homiladorlik davrini olib borsak, ulardan tug'ilayotgan farzandlarimiz albatta sog'lom bo'lib tug'iladi. Yana bunga nima deyishimiz mumkin? Sog'lom tug'ilgan chaqaloqlar shu o'sib borish, rivojlanish davrida dastlabki tish chiqish holatlaridan kelib chiqadigan bo'lsak, bu 5-6 oylikdan boshlab dastlabki sut tishlari chiqishi kuzatiladi.
Bu paytda chaqaloqlarimizda kuzatiladigan holatlar bor mana albatta mutaxassisimiz ham juda yaxshi. Bu tish chiqish jarayoni ham bu bolalarda juda ham nima deydi katta jarayon protsessda boshlansin. Jarayon bo'lib hisoblanadi. E'tiborga loyiq holat deb hisoblanadi. Ham ota-onalarda ko'pchilik yoshlarimizda birinchi farzand bo'lgani uchun birinchi farzandlarida alohida e'tiborga loyiq bo'ladi. Ota-ona ham bundan nima deydi, xavotirlanadi. Bolalarda ham bu narsa og'ir kechishi mumkin. Rahmat fikringiz uchun. Endi Ilhomjon aka, mana masalan hamma kasb tanlashda qanday qilib tanlashda oldin nimadir sabab bo'ladi-yu, kimdirda siz misol uchun oilaviy stomatolog bo'lishi mumkin, ota-bobolar bo'ladimi yoki qarindoshlaringiz. Nimaga aynan stomatologiya yo'nalishini tanlagansiz? Nima sabab bo'lgan sizga bu yo'nalishni tanlab, shu yo'nalishda o'qishingizga? Bizi uyda doktorlar bor. Doktorlar birinchi biz avlodda opam bo'lishgan, umuman qarindosh urug'larda ichida ham. Opam laborant vrach, qon bo'limida ishlaydi, ekstrenida. Keyin akam nech vaqt tugatgan, hozir akam umumiy vrach profilida o'qib tugatib, hozir radiologiya bo'limini bitiryapti, ordinaturani. Hozir o'zining shular sabab bo'lgan bo'lishi mumkin tibbiyotni tanlashimga. Men ham tibbiyotni lechfak umumiy davolash yo'lini tanlayman deganimda akam maslahat bergan, stomatologiyani ham bitta ko'rib chiqsang bo'lar ekan degan maslahatni bergan. Mani o'zi umuman niyatim odamlarga yordamim tegish bo'lgan, lekin tibbiyotni juda ham chuqur tushunmaganman. Ota-onam harakati bilan, akamning maslahatlari bilan, tavsiyalari bilan keyin stomatologiyani tanlaganman. Ha, tushunaman. Demak, oilaviy muhit ta'sir bo'lgan deb aytsiz bo'ladi, oilaviy tanishlaringiz bu sohaga bo'lganligi uchun. Endi masalan, deylik, bu ko'p yillik o'rganish jarayonida baribir bitta ilm, bu stomatologiya yo'nalishi bu ko'p yillik jarayon. Siz xalqaro tajribani ham olgansiz, adashmasam. O'zi xalqaro tajriba stomatologiya uchun, mutaxassis uchun nimaga kerak? Qanaqa effekt berdi deb o'ylaysiz bu xalqaro tajriba? Xalqaro tajriba nimaga kerak? Masalan, biz O'zbekiston ham juda ham katta tezlik bilan rivojlanishni boshladi, lekin chet elga qarab turib, ko'p ilmiy tadqiqotlar O'zbekiston Respublikasining territoriyasida bo'lmaganligi uchun ko'p ilmlar baribir chet eldan olamiz baribir. Shu sababdan chet eldagi mutaxassislarni, ularni tajribalariga olgan bilimlarini olib kelishimiz muhim. Hozir tempda ularga yetkazib oladigan bo'lsak, keyin ular bilan bemalol bellashadigan darajada raqobat qilsa bo'ladi. Lekin avvalambor ularni ham hissalari juda ham katta, ulardan o'rganadigan narsamiz ko'p. Hozir endi 3-4 yildan beri mana ko'zimga shunaqa bilinib ketyapti, yaxshi obrot olyapmiz. Yaxshi natijalar bo'lyapti. Yaxshi tezlikda yaxshi olganmiz hozir, yaxshi rivojlanamiz. Endi yana hozir sizga yana yuzalanamiz. Tursunoy opaga yana bitta savol yoki mavzu tashlayman. Hamma narsa, hamma kasallik baribir noto'g'ri ovqatlanishdan kelib chiqadi, baribir ovqatlanish, deylik, asosiysi bu yetgan mahsulotlaringizdan kelib chiqadi desek bo'ladi. Shunaqa gaplar eshitdim, baribir ko'chada yoki bir tanishlardan eshitdim. Oila qurgandan keyin, bitta oila, yosh oila misol uchun bo'lgandan keyin, oradan farzand tug'ilgandan keyin, oradan 5-6, 10 yil o'tdi deylik. Endi ko'p qismi shunaqa bo'layaptiki, o'tdi. Masalan, o'sha turmush o'rtog'i, misol uchun eri ko'chada yaxshi-yaxshi choyxonalarda go'shtli-go'shtli haligi kaloriyali ovqatlarni yeb, uydagi misol uchun ayoliga qanaqadir nima deydi, kamchiliklarini, xarajatlarini endi homilador bo'lgan paytda demoqchimanda, yaxshi ta'minlamagani uchun qanaqadir ertasi kuni lohas bo'lib, qanaqadir haligi uy ishlari bo'ladi-yu, uy ishlarini qilmasdan oilaviy konfliktlar kelib chiqyapti deganda, bu obedgacha uxlaydi va nima deydi, endi qaynonasi tomonidanda birorta ishni qilmaydi, suti kelmaydi misol uchun, nima deydi, semestr boqishi kerak degan fikrlar ko'p o'sha diniy vakillarga yangrayapti ekanda, murojaatlar bo'lyapti ekanda. O'zi shunaqa narsa kelib chiqishiga o'zi sabab nimada bo'lyapti? Hozir bu aholimizni ko'p qismida kuzatilyapti ekan.
sababchi o'zi bo'lib turib, aybdor yana o'sha kedan bo'lib qolyotganda shu mavzusida. To'g'ri, hozir televideniyada ham, radioda ham qayerga duch kelsak, shu muammo mavzusi ko'tarilyapti. Mana telefon, internet miqyosida ham shu narsalar olib chiqilyapti. Shu oilaviy konfliktlar yashash tarzimizdan kelib chiqib. Sizni bu so'ragan savolingizga javobim shuni aytishim mumkinki, albatta hamma narsa oiladan boshlanadi. Jamiyatda ham shu oila o'rni, oila muqaddas deb oilaga juda katta anaqa qaraladi. Albatta oiladagi muhitni ota-ona yaratadi. Ota-ona yaratgan muhitda o'sha farzandlar voyaga yetadi. Tarbiyalanadi. Qanchalik sog'lom muhit bo'lsa, shu darajada kelgusidagi hayotlari hamda yashash tarzi sog'lom muhitda davom ettiriladi. Endi bu kasalliklarni kelib chiqishi hammasi sog'lom ovqatlanishga, sog'lom yashashga hamma narsa insonni avvalambor o'ziga bog'liq. Chunki inson o'zini oldiga shu bir maqsadni qo'yib, shu oilamni chiroyli qilib olib boraman, farzandlarimni voyaga yetkazaman deb oilasi deganda shu er-xotinni, xotin erni tushunish kerak. Er-xotin o'rtada o'sha farzandlarini kamolini o'ylab, maqsad qo'ygan holda yashashlari kerak deb o'ylayman. Endi bu kelinlarimizni mana smeslar deb aytyapsiz. Albatta bu chaqaloqlarimizni tug'ilgan chaqaloqlarni ovqatlantirish ham shu albatta onaga bog'liq. Onaga bog'liq. Ona sog'lom ovqatlanib, to'g'ri ovqatlanish tarzida bo'lsa, o'sha bolani ovqatlantirish ham me'yorda kechadi. Chunki o'sha muammolar kelib chiqmaydi demoqchimanda. To'g'ri ovqatlanib, to'g'ri pitaniya qilsa bo'lsa. Endi masalan oilada yangi chaqaloq dunyoga kelib farzand tug'ilgan bo'lsa, uni ovqatlantirish, emizish o'sha ona uchun vazifa, onaning vazifasi hisoblanadi. Agarda onamiz sog'lom bo'lmasa, to'g'ri turmush tarzida, to'g'ri ovqatlanish tarzida bo'lmasa, faqatgina o'ziga emas, o'sha farzandiga ham muammo keltirishi mumkin. Bu degani o'sha farzandni ham ovqatlantirishi, farzand rivojlanishiga ta'sir qila oladi. Shuning uchun biz avvalambor ona suti mohiyatini, ona suti bilan boqishni, afzalliklarini onalarimizga, o'sha oilalarga tushuntirishlarini olib borishimiz profilaktika qilish kerak deb aytaman, oldini olish hamda o'sha tushuntirishlarni olib borish kerak deb o'ylayman. Rahmat. Endi Ilhomjon aka, masalan, dastlab endi birinchi chiqayotgan ish nima deylardi? Sut ishlari. Sut ishlari. O'sha yangi chaqaloq katta bo'layotgan jarayonda nimalarga e'tibor berish kerak? Tishlar yaxshi parvarish, yaxshi saqlanish uchun nimalar ichmasi kerak yoki qanaqa? Birinchi o'rinda avvalambor hamma yo'q juftlik to'yda kelishib olgandan keyin tibbiy ko'rikdan boshlanadi hamma narsa. To'yga tayyorgarlik davrida bizda medasmotr deydi xalq tilida. Buni xo'ja ko'rsinga bo'lishlari 99.9% xo'ja ko'rsinga bo'ladi. Nafaqat tish, balki boshqa organlarda ham tekshirish kerak. Yaxshilab tekshirib, ular ota-onalikka tayyormi yoki yo'qmi degan savol birinchi o'ringa qo'yilishi kerak. Og'ir bo'lsa ham aytaman, ba'zi bir tibbiy profilaktika poliklinikalarda, ba'zi bir joylarda korrupsiya deb ochsa. Bu ham kuzatiladi, lekin haliga to'yni boshlagan ikkita oila bo'ldi, bo'laveradi. Qo'yib bering, qo'lni tezroq to'yni qilaylik degan narsa bo'ladi yoki ular u yerda navbat kutib turishlari yoqmaydi qandaydir. Yoki uyatishadimi birga nima qilgani bilmadim, menga qorong'u nima sabab bo'ladi. Malol keladi. Lekin lekin nafaqat tishlari, lekin kelin bo'guvchi qiz avvalambor tishlari uni butun bo'lishi juda ham muhim. Nimaga desangiz, homiladorlik davrida ona xohlaydimi yo'qmi, qaysidir mahalla och qoladi. Och qolgandan keyin farzand rivojlanayotgan homila bu oziqani onani tishlaridan yoki suyaklaridan oladi. Tishlar yoki suyaklar mo'rtlashishi mana shu narsadan kelib chiqishi mumkin. Bu yuqadi demoqchisiz? Yo'q, mana tishlari
tishlari o'zi bir ahvolda bo'lsa, deylik, zo'rg'a turgan, kariyes bo'lgan, kasallikka chalingan tishlar bo'ladigan bo'lsa, yana homiladorlik davrida agar ona qiynaladigan bo'lsa, farzand nimanidir hisobiga katta bo'lishi kerak. O'zida yo'q bo'lsa, farzandiga nimani beraradi yoki yo'q narsani berib qarzga kirib ketadi onani organizmi to'g'risi. Shu davrda nafaqat tishlarga, hamma organga, masalan, ota-ona, masalan, ona ko'zi yoriyotganda nimalarga nagruzka tushadi? Ko'z tomonlama, davleniya tomonlama, boshqa qon kasalliklari hamma yoqqa e'tibor berib chiqish kerak bo'ladi. Otani ham tekshiradigan joylari bor. Masalan, urologlarimiz yaxshi bilishadi. Uruglarni tekshirishadi. Uruglar ayollarda ham, erkaklarda ham tekshirishadi. Hamma tomonlama ota-ona bo'lishga layoqatlimi? Uch tomonni tekshirish kerak. Teng-tengi bilan deganda, nafaqat bu sotsialniy statusi, boyligi, aqli ham bir-biriga mos kelishi kerak. Intellekti ham bor. Intellekti ham bir-birini tushunish kerak. Keyin eng nima qiladigan joyi organizm ham bir-biriga mos kelishi kerak. Nimaga desangiz, ota-ona bo'yi juda ham uzun, katta bo'lib, agar onasi juda ham kichkina bo'ladigan bo'lsa, qaysidir organlari jag' bilan tishlar nomutanosib bo'lib qolishi mumkin. Hamma tomonlama teng bo'lib, o'ziga mos juftlikni topishni maslahat berardim. Avvalambor Allohning aytgani bo'ladi, lekin biz sababini qilishimiz kerak bo'ladi. Albatta. O'sha etapdan boshlab qilinadi. Masalan, to'y oldi turibmiz, uni qilgani sharoitim yo'q. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Avvalambor ota-ona bo'lishga tayyor bo'lib, bitta farzandni katta qilaradigan darajada bo'lgandan keyin turmush qurilsa yaxshi bo'ladi. Mas'uliyat bilan yondash kerak. Mas'uliyat bilan. Sog'ligiga ham, aql taraflama ham, har taraflama tayyor yetuk bo'lish kerak deb o'ylayman. Dastur xomisa Donk Eun Academy o'quv markazi. Rahmat. Tursunoy opa, masalan, shu 40-50 yil avval aytishadi-da, biz paytda bitta stakandan 10-ta 20 ta odam suv ichardi, hech kim kasal bo'lmasdi. Biz paytda, masalan, hech kim nimaga doktorga bormagan, 10 ta yoki 20 ta bola tug'ilgan kerak bo'lsa, sog'lom yurilgan deb haligi oldingi odamlarni qanaqadir nomiga kasal bo'lib qolsa, yangi farzandlar yoki yangi oilalar kasal bo'lib qolsa, o'sha oldingi tarixda pesh qilishadi-da, biz paytda sog'lom yurishgan, endi hozir shunaqa ximikatlar, narsalar chiqib turib, salga kasal bo'lib qolyapti deyishadi. O'zi shu stereotip o'zi to'g'rimi? Oldin rostdan shunaqa bo'lganmi yoki oldingi bilan solishtirishimiz o'zi aslida olganda to'g'rimi shu narsa? Noto'g'ri ham deb aytish bo'lmaydi. Chunki oldingi har bir davrni o'ziga xos muammolari, o'ziga xos yaxshi tomonlari, yomon tomonlari bo'ladi albatta. Oldingi zamonda deb gapirishimiz bu oldingi zamondagi yashash tarzi. Tarzi, yashash sharoitlari, tibbiyot sohasini rivojlanishlari yoki o'sha jamiyatimizdagi yashash sharoitlarimiz umuman boshqacha bo'lgan. Chunki u paytda tibbiyot sohasi bu darajada rivojlanmagan. Hozirgi aniqlanayotgan har bir erta tashxis qo'yilayotgan kasalliklarimizni o'sha davrda biz aniqlashga sharoit, imkoniyat bo'lmagan. Shu sababdan hozirgi kasalliklarni o'sha paytda aniqlash imkoni bo'lmagan bo'lsa. Imkon bo'lmaganligi uchun aniqlanmaganda, bor yo'qligini ham bilmaganmiz. O'shaning uchun xuddiki sog'lom deb qabul qilishimizning sababi ham shu deb o'ylayman. Ochiqlanmagan ma'lumotlar to'g'risida. Albatta, chunki hozirgi davrda aniqlanayotgan kasalliklarimizni oldingi zamonda aniqlanadigan imkoniyatlar deganimiz mana hozirgi yangi rivojlanayotgan tibbiyot sohasidagi yangiliklar oldingi zamonda bo'lmagandi. Shu tomondan kelib chiqqan holda shunaqa tushunchaga borish mumkin deb o'ylayman. Rahmat. Ilhomjon aka, mana siz xususiy sektorda ishlaysiz, xususiy klinikada. Endi davlat klinikalari ham bor. Endi bu yashiradigan narsa emas. Xususiy sektorda raqobat kuchli. Chunki o'zini pulini o'zi topadi, o'zi qanaqadir yaxshi komfort sharoit qilib berish kerak. Ayrim davlat sektorlari, endi davlat sektorini bizda ulushi katta va bir davlatimizda endi ayrimlari o'sha hammasini ham aytolmayman, yaxshi davlat sektorida yaxshi faoliyat olib boradiganlar ham bor, xodimlar. Lekin bir ko'p qismat desak bo'ladi, tezroq obyektga chiqish, tezroq o'sha vaqt o'tkazish
va tezroq o'sha ish vaqtini yakunlash sifatida faoliyat olib boradida. Endi bu kuzatilgan narsani aytayapman. Shuning uchun o'zi xususiy klinika bilan davlat klinikasi o'rtasida farq qanaqa? O'zi xususiy nimasi bilan ajralib turadi? Siz shaxsiy qarashingiz bo'yicha. Hamma narsa byudjetga borib taqaladi. Agar qo'yiladigan talablar davlat sektorlarida ham yuqori plankada bo'ladigan bo'lsa, yaxshi o'rinda bo'lsa kerak. Xususiy emas, davlat stomatologiya poliklinikalarida ham o'zlariga yaxshi sharoit qilib olgan vrachlarimiz ishlashadi. Ular lekin sanoqli. O'qishda yangi bitirib olgan yangi kadr vaholanki davlat poliklinikasidan ish boshlashni xohlaydi. Xususiyda boshlaydiganlar menimcha kamroq bo'lgan. Meni bitirgan vaqtimda hozir meni bitirganimga ham 4 yil bo'layotgan bo'lsa, hozir xususiy klinikalar juda ham ko'payib ketdi. Hozir ko'p talabalar xususiy klinikalarda ishni boshlashyapti. O'zida faoliyatlar. Endi boshlanganda birinchi o'rinda plant qo'yiladi, qilinadigan qanaqadir summalar, stomatologiya hozir sferasida gapiryapman. Boshqa oilaviy poliklinika haqida uncha ma'lumotga ega emasman. Stomatologiyada gapiradigan bo'lsak, baribir o'rganish, izlanish imkoniyatlar texnika darajasidan ozgina baribir imkoniyatlar kamroq. Mani qo'limda bo'lganda edi, bunaqa qilib yuboraman degan narsalar xususiy klinikalarda kuzatilinadi. Siz o'zingiz xuddiki svobodniy o'zingizni karyerangizni qila olasiz. Siz o'zingizni klinikangiz, siz o'zingizni muhitingiz, davlat albatta ruxsat berganiga shukr, xohlagan narsalaringizni, abari dunyolaringizni olib kelib, ish boshlab, xohlagan darajangizda, ko'tara olgan darajangizda sifatni oshirishingiz mumkin. Davlat muassasalarida esa baribir o'zimizni xalqqa yordam beriladi. U yerda narxlar unaqa qimmat emas. Baribir ozgina darajalanish yuzaga kelib qolgan baribir. Davlat mallarida bu narsaga kimdir ishi tish masalasida ish tushsa, davlat muassasasiga bari birinchi bo'lib boradi. Ba'zi bir hollarda, ko'p hollarda ular bu bizni ko'rsatgan xizmatimizdan qoniqishadi. Xizmatdan qoniqmagan qatlam xususiy klinikalardan o'zlariga xizmat ko'rsatishlarini xohlashadi. Keyin xususiy klinikalar ham keyin unga qarab turib yana sertifikatga bo'ladi. Premium klassdagi klinikalar ham hozir mavjud. Farg'onada 5 ta 6 ta klinikalar bor. Ular bir-biriga raqobat qilmaydi-yu, lekin sog'lom konkurentsiya baribir mavjud. Sog'lom raqobat mavjud. Buni siz so'ragan savolning javobi baribir mablag'ga ishlayotgan kadrlarni o'zini qanaqa darajada ishlay olish potensialini ko'rgan holatda shunga qarab belgilanadi deb o'ylayman. Rahmat javob uchun. Tursunoy opa, mana masalan siz aytib o'tdingiz, podkastga tayyorlanish davomida davlat shifoxonasida faoliyat olib boraman deb aytib o'tdingiz. Hozirgi kunda tizim qanaqa? Sizlarda qanaqadir nazorat kuchayganmi yoki bo'lsa qanaqadir yangi texnologiyalar bo'yicha, yangi tizim bo'yicha qanaqadir yangilanganmi? Shu haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz shifoxona to'g'risida. Hozirgi vaqtga kelib har bir shifoxona davlat tomonidan nazoratga olingan albatta. O'sha yangi rivojlanish, tibbiyot sohasidagi rivojlanishlarni tatbiq etilyapti. Shu qaysi shifoxonaga qaysi sohada rivojlanish, yangi tadqiqotlarni taqdim etish kerak bo'lsa, hamma har tomonlama davlat tomonidan prezidentimizni ko'magi davomida shu narsalar olib borilyapti. Bunga biz minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, oldingi sharoitimizdan hozirgi sharoitimiz juda ham ancha farqli. Har tomonlama davolanish muassasalarida o'sha shifok bemorlarimiz kelib davolanish uchun shart-sharoitlar tobora yaxshilanib boryapti. Kundan kunga albatta rivojlanish, bundan ham yuqori darajaga erishamiz deb o'ylaymiz. Mana Ilhomjon aka eshitib o'tdingiz, shu davlat sektoridagi rivojlanishlarni. O'zi savol tug'ilishi mumkin-da hammada. O'sha stomatologiya
tish shifokori nimaga qimmat degan. Hali oddiy elementar. O'zi nimaga qimmat? O'zi shu haqida siz aytsiz. Ha. O'zi kimdir uchundir qimmat, kimdir uchundir arzon. Endi ko'pchilik uchun qimmat demoqchiman. Endi masalan, u narsani ilmini o'rganguningacha vrachni bosib o'tgan yo'li juda ham uzoq yo'l hisoblanadi. Davlat muassasasidagi endi institutni bitirgandan keyin zamonaviy bilimlar baribir kamroq o'rgatilinadi. Institutda o'zi yetarli bo'lmaydi. Ordinatura yo'nalishida o'qish, tor yo'nalish tanlash, unda yana 1-2 yil faoliyat yuritib borasiz. Undan tashqari xalqaro miqyosda chiqasiz, o'zingizni darajangizni, karyeringizni xohlaganingizcha qurishingiz mumkin. Endi sizni xizmat ko'rsatayotgan bemorlarga xalqqa berayotgan xizmatingiz qolgan xizmatlardan farq qilishi mumkin. O'sha narsaga bog'liq deb o'ylayman baribir. Sizning qanchalik mohirligingizga masalan bitta chet elda malakani oshirib kelganimizdan keyin bo'ldi, sertifikatni devorga ilib qo'ydida, endi u zo'r degani emas. U yerga borgungacha ham siz ma'lum bir savol bilan borasiz. O'sha specialisti qilgan qanaqa ishlar qilgan, unga qiziqadigan bo'lsangiz, u ishlatgan narsalarni olib ko'rasiz, deb vaholanki rasxodlar bo'ladi. Keyin savolingiz bilan borasiz, keyin u ishlatgan narsalarni olib kelib, ishingizda tatbiq qilasiz. Faqat eslab qolganingiz bilan shunaqa narsa bo'ladi, zo'r gapirdi. Yaxshi narsa ekan degan bilan qolmaydi, xonangizni to'ldirib tashlamaysizmi sertifikatlar bilan. Xohlasangiz chiqarib berishadi, kopirovka qilib xohlagan xonangizni to'ldirib berishadi. Gap undan emasda, sizni qanchalik haqiqatdan ham amaliyotda kuchli mutaxassisligingizdan, vaziyatdan qanchalik mohirlik bilan chiqib keta olishingizdan to'g'ri tashxis qo'yib, hech bo'lmaganda unga zarar bermay nima qilishingizga bog'liq deb hisoblayman. Stomatologiya nafaqat hamma narsada hozir narxlanish noto'g'ri deb hisoblayman. Davlat muassasasida ham ko'rib chiqish kerak deb o'ylayman. Juda ham mohir, yaxshi o'zini ustida ishlaydigan vrachlarimiz bor. Ularni mohirligiga siz davolanishingizni summasi qo'yilishi kerak. Masalan, qanaqadir narsa ishlatdik, o'shanga shunaqa bo'ldi, bunaqa implant qo'yyapman, sizni summangiz shunaqa bo'ladi. Xalqda o'zi falon summadan qo'yilyaptika, mana shunaqa qilyapman, manuncha rasxodingiz bo'ladi. Yo'q, bu narsa bilan bu narsani u o'zi yo'liga. Lekin davolanish summasi qilinayotgan amaliyot bu alohida baholanishi kerak deb o'ylayman. Hojjon aka, endi disiplina masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, o'zi har bitta inson yiliga necha marotaba stomatolog ko'rigiga borishi kerak va majbur. Agar sog'lom bo'lish uchun. Yoki faqat tishi og'rib oxirga borganda borish kerak. Bu hozirgi gapirgan gapingiz noto'g'ri. To'g'ri. 6 oyda bir konsultatsiyaga borib turish kerak bo'ladi. Shunchaki ko'rikka. Shunchaki ko'rikka borib turish kerak. Professional tozalov ham 6 oyda bir bo'lish kerak. Shunchaki tozalov yoki maslahat bilan siz og'iz bo'shlig'ingizni yaxshi kuzatib borasiz. Kamchiliklar bo'lsa, uni mutaxassis tomonidan ogohlantiriladi. Kichkina muammo bo'lsa, o'sha paytda kichkina muammoligida hal qilinadi. Endi siz necha yil o'tkazib yuborgan bo'lsangiz ham, nechta tish yo'qotib, qancha og'iz bo'shlig'ingizdagi tish jag' bo'g'im sohasidami qanaqa yo'qotishlar bo'lgan bo'lsa, sizda hali ham vaqt bor. O'sha zahoti yo'q borib, shu cho'kayotgan qayiqni o'sha joydan qutqarish imkoniyatingiz bor. Oxirgacha cho'kib ketishdan oldin siz tezroq shu narsani joy-joyiga, maromiga qo'yib olmas ekansiz, sizda qanaqadir muammolar bo'laveradi. Bizi baribir ovqatlanishimiz, kim bilandir gaplashishimiz, muomalada bo'lishimiz, chiroyli tabassum qilishimiz bizi bu jamiyatda bo'lishimizni, umuman mavjud bo'lishimizga katta ahamiyat nima qiladi. Masalan, og'zingizda hid kelishi mumkin. Chiroyli tabassum hammaga ham kerak bo'ladi. Yana bo'lmasam sizni ovqatlanishingiz siz o'zingizga kerak bo'ladi. Umuman siz sog'lom mavjud bo'lishingiz uchun bu og'iz bo'shlig'ini ahamiyati juda ham katta. Muhim ahamiyatga ega. Muhim ahamiyatga ega. Shuning uchun nafaqat tish sohasida ozgina o'zi o'zbek xalqi yotib qolmagungacha iloji yo'qligi bo'lmagungacha bormaydi o'zi.
o'zini endi bu baribir xudo xolisa xalqimizni qadriyati o'zgaradi. Saviyasi oshib boryapti, menga bilinyapti bu narsa. Lekin endi biz baribir xususiy qatlamda ishlaganimiz uchun bizga shunaqa bilinayotgandir, lekin davlat muassasalarida ozgina profilaktikaga urg'u berib, nimalarni boshlashimiz kerak. Endi hozir internetdan kuchayib ketdi. Mediadan yoshlarimiz qaraydi, o'zlariga e'tibor berish ancha kuchaygan. Buni yana ham kuchaytirib borish kerak bo'ladi. Dastur homiysi Donk Eun Akademi o'quv markazi.